sizni qiziqtirayotgan va qiynayotgan barcha savollarga UzReport TV'ning faizli tong ko'rsatuvida har dushanba, chorshanba va juma kunlari jonli efirda moliyaviy savodxonlik loyihasida bank sohasidagi malakali mutaxassislar tomonidan javob olishingiz mumkin. Loyiha hamkorlari: O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki, Ipak yo'li banki, Sanoat qurilish banki, Humo to'lov tizimi, Turon banki, Xalq banki. Demak, azizlar, davom etamiz. Bugun haftaning chorshanba kuni, demakki, moliyaviy savodxonlik loyihasi sizning e'tiboringizda va bugungi mavzuimiz juda qiziqarli mavzu, ya'ni bank shartnomasi shartlari. Kredit, omonat, bank kartalar va umuman olganda elektron oferta. Bugungi studiyamiz mehmoni Ipak yo'li bank yuridik boshqarmasi bank faoliyati huquqiy ta'minot bo'limi bosh yurisconsulti Sarvar Saburov. Assalomu alaykum. Va bank xizmatlari iste'molchilarining huquqlarini himoya qilish xizmati boshqarma boshlig'i o'rinbosari Shahruz Berdiyev. Studiyamizga xush kelibsiz. Sizni yana bir bor ko'rib turganimizdan xursandmiz. Siz esa birinchi marotaba adashmasam studiyamiz mehmonisiz. Demak, bugun shartnomalar haqida gaplashar ekanmiz Ibrohim aka va umuman olgan shartnoma haqida gaplashishdan avval shartnoma o'zi nima? U qanday savollarga javob beradi va qanday shartlarni o'z oldiga qo'yadi? Katta rahmat. Shartnoma bu ikki va undan ortiq shaxsning fuqarolik huquqiy burchlarini vujudga keltirish, o'zgartirish, bekor qilishga qaratilgan kelishuv desak bo'ladi. Ya'ni bunda bir taraf o'z takliflarini ikkinchi tarafga yuboradi. Ikkinchi taraf agar bu takliflarni ma'qullasa, agar o'zgartirish kiritmasa, tasdiqlaydi va bunda taraflar tomonidan imzolangandan so'ng shartnoma tuzilgan hisoblanadi. Agar qo'shimcha qilgan bo'lsangiz, shartnomalar juda to'g'ri aytib o'tdingiz. Demak, ikki tomon o'rtasida o'zaro kelishuvga asosan imzolanadi, tuziladi. Va bunda bir narsani aytib o'tish kerak. O'zimizda, demak, iste'molchilar o'sha shartnomani tuzilayotgan vaqtda ko'pincha o'qimaydi. To'g'ri. E'tibor bermaydi shartlariga. O'shaning uchun bu shartnomani, demak, qanaqadir juda demak muhim yoki seriozni deydiki, jiddiy olmaslik kerakdagi uni ichidagi shartlarni o'qib ko'rish kerak. Agar unda qanaqadir tushunmaydigan joyi yoki aniqlik kiritadigan joyi bo'lsa, o'sha tashkilot yoki o'sha bank xodimidan so'rash kerak. Bu qanaqa ma'noni anglatadi yoki buni o'zgartirish mumkinmi? Umuman olganda shartnoma ichiga nimalar kiritadi? Bu hozir gapingizdan bo'ldim, uzr. Hali kichkina harflar bilan yozilgan haqida ketyapti. Voy, siz ham shundaymidingiz Ibrohim aka? Yo'q, bu kichkina harflar bo'yicha talab bor, talab bor. Aynan bank xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha tuziladigan shartnomalarda, ya'ni 14 shriftdan kam bo'lmasligi kerak. Agar iste'molchi uni o'qishga qiynalsa yoki o'sha shriftdan kam bo'ladigan bo'lsa, bemalol so'rashi mumkin. 14 shriftdan kam bo'lmagan anoda shartnomani chiqarib berish mumkinmi deb so'rashga huquqi, ya'ni talab qilishga haqqi bor. Ha, tushunarli bo'ldi. Davoda ko'zingiz o'tmasa Ibrohim aka, aytsiz bo'larki, 14 shriftni chiqarib berishar ekan siz uchun ma'qul. O'zi 14. Agar navoda kichkina shriftni chiqarib berishsa, haqqingiz bor talab qilishga deyaptilar, eshitdingizmi? Ha, hozir tomoshabinlarga bu ham yaxshi ma'lumotdi. Siz uchun ham. Chunki o'tib ketadi-da u kichkina shriftni ko'rmay qolasiz-da. Kelgan haligi, mana bu, mana bu o'tsa, "Ant kichkina harflarda yozilgan, ko'rmayapmiz" deydi. Yo, o'zimiz bilan lupa boramiz deb bankligimda o'qib chiqamiz qolmasini. Xo'p, davom etamiz. Yo'q, qo'shimchalar bor ekan. Aksariyat hollarda to'g'ri gapirdilar. Ko'p mijozlarimiz bankka tashrif buyurgandan so'ng, deyarli shartnoma shartlari bilan tanishib chiqmaydi va oxir oqibatda shartnoma majburiyatlari buzilgan taqdirda ularda turli xil savollar paydo bo'ladi. Shuning uchun har bir istalgan bankka murojaat qiluvchi mijozlarga va insonlarga shuni aytib o'tish joizki, shartnomani erinmasdan har bir shartini o'qib chiqish kerak. Va keyingi savollarimizda yana batafsil bunga to'xtalib o'taman. Yana bir qo'shimcha qilmoqchiman. Ipak yo'li bankida o'sha valyutalarni naqdlab olish oldin 0.5% ustida foizi bor edi. Hozir bu foiz bekor qilinibdi, eshitishimga qaraganda. Hozircha. Bu ham yaxshi ma'lumot. Buni menimcha tomoshabinlar ham bilib qo'ygani nur ustiga olinur. Shaxsan men uchun bu yaxshi yangilik bo'ldi, chunki men bu xizmatingizdan tez-tez foydalanib turardim. O'sha foiz qo'yilganda attang degandim, lekin hammasi yana o'z joyiga qaytdi va foizlar olib tashlandi. Keyingi savol, qanday kredit shartnomalari turlari bilan bankingiz o'zi umuman olganda faoliyat olib boradi?
bu asosan bizga mijozlar qanaqa kredit olish istagini bildirishiga qarab avtokredit, ta'lim krediti, iste'mol krediti, mikroqarz, onlayn mikroqarz kabi kredit shartnomalari bilan ko'p yuzlanamiz, duch kelamiz. Ya'ni bu yerda hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, mikroqarz bilan onlayn mikrozaym haqida bir-biriga juda yaqin so'zlar. Ya'ni bunda hozirda ko'p mijozlarimiz bizani bankka tashrif buyuramasa, bizning mobil ilovamizni yuklab olib, shuni so'ramoqchi edim. Haqiqatan ham ko'plar bundan foydalanyaptimi onlayn mikroqarzdan? Foydalanyapti. Bitta agar siz oyligingizni ishlatib qo'ysangiz yoki hech kimdan qarz so'rash istagida bo'lmasangiz, shu bizning mobil ilovamizni yuklab, undan ya'ni avtorizatsiyadan o'tishingiz kerak. Ya'ni bunda sizni shu inson ekanligingizni bank bilgandan so'ng, ya'ni bunda o'zingiz tasdiqlangandan so'ng, siz oyliging kartangizni kiritasiz va oyligingizni hamma har xil oylik oladi. O'sha oyligingizdan kelib chiqqan holda bank onlayn mikrozaymni juda tez soniyalarda, vaqtlarda sizga taqdim etadi va siz uni istalgan paytda xohlasangiz o'sha kunni o'rzida yoki bo'lmasa shu oyni ichida yoforishingiz mumkin. Bitta foizsiz. Foiz yoziladi, lekin qancha tez yopsangiz juda tez mobil unaqa katta sizga sezilarli darajada bilinmaydi. Shuning uchun hozirda bizda boshqa banklarda ham bu juda urf bo'lgan. O'zining shaxsiy dizaynini ham kartalarda, ya'ni rasm yuborish orqali dizayn bilan takliflar tushyapti va bunda buyurtma berishyapti va ularga shu kartalari yetkazib berilyapti. Alohida to'lov asosida. Alohida to'lov asosida. 75 ming so'm, adashmasam. Pullarini hozir sizga to'liq ma'lumot beraman. Biz chunki o'zim o'tgan kuni buyurtma berdim-da. Aynan Ipak yo'li bankiga. Call center. Yo, shaxsiy dizaynim bilan emas. Shaxsiy dizayn bilan tanlasangiz, unda tugmacha bor ekan, o'shani bossangiz, adashmasam 75 ming so'm edi, yo'q dedim. Menga oddiysi kerak dedim. Buyurtma. Oddiy kartalarni narxlari saytimizda ko'rsatilgan, kartalarni turlariga qarab ularni narxlari belgilangan. Shaxsiy dizaynga albatta qo'shimcha to'lov qilasiz va o'zingiz istagan dizaynni olasiz. Bunda ham ko'p mijozlarimiz kelib olib, bunday kartalarni buyurtma berishmoqda va ularga yetkazib beradi. Lekin bir narsani tushunmadim. Men Humo karta buyurtma berdim, chunki Uzkartim bor, Ipak yo'lidan. Humo kartaga buyurtma berganimda onlayn buyurtma bersangiz bepul, borib buyurtma bersangiz 15 ming so'm deyilgan. Bu nima uchun bunaqa? Bu savolingizga hozir siz javob bera olmaysiz. Javob berishimdan oldin bizda o'sha aytib o'tgandiki, call center markazimiz ishga tushlaydi, o'sha 24 soat bir kunda ishlaydi. Ulardan qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Hozir bizani kuzatuvchilarimizga to'liq ularni ikkilantiradigan darajada javob bermaslik uchun o'zimizni ipakyo'li.bank.uz saytiga kirsa, u yerda hamma ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Oddiy-ku javobi, bu yerda uzoq o'ylab o'tirish hojati yo'q. Nima qilasiz, ortiqcha pul ketib, bepul uyda o'tirib, bemalol platformadan foydalanib 5 daqiqa ichida. Bu javobni men ham bilaman. Mantiq qayerda demoqchiman. Nima uchun onlayn buyurtma bersa bepul, borib buyurtma bersa to'lovi bor deb so'raydi. Pul ishlatmayin degan maqsadda-da. Menga qulaylik yaratishmi? Yo'q, bankga qulaylik. Albatta sizga qulaylik yaratishmi. Uyda o'tirib buyurtma ber degani deb. Ha, nima qilasiz? Sizga bu ortiqcha nima deydi, xarajat birinchidan, ortiqcha vaqt, ortiqcha yo'lga ketadigan xarajat. Undan ko'ra uyda o'tirib 5 daqiqa ichida platforma orqali buyurtma bersangiz, hatto uyingizga ham olib kelib berishadi. Yo'q, uyimga lekin olib berishadi. Lekin siz xo'p, bank kartalari haqida gap ketdi. Shartnomalar bormi bank kartalari? Albatta, bank kartalari bo'yicha ham shartnomalar bor. Bunda xorijiy karta ochtirsangiz yoki milliy valyutada ochtirsangiz, ularga alohida shartnomalari bor. Ularga shu ariza berganingizdan keyin pasportingiz bilan shaxsingizni tasdiqlovchi berganingizdan keyin ular sizga shartnomani chiqarib berishadi va shu shartnoma shartlari bilan tanishib chiqqaningizdan keyin imzolasangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda xorijiy valyuta, ya'ni Visa kartalari ochish uchun va milliy valyutaga so'm. Boyagi savolingiz 75 ming so'm dedingiz. Saytimizda ham adashmasam, balki 30 ming so'm ko'rsatilgandi. Shunga hozir hayron bo'ldim. Demak, men adashganman. O'shaning uchun. Demak, adashmay, haqiqat, faqat haqiqat. Mijozlarni qochirmang. Mijozlarimiz qochib olasiz. 75 ming siz 4 ta karta olmoqchi bo'lgandirsiz. O'shaning uchun. Bo'lsa bordir. Sizga yana xursand bo'ling. To'g'ri, 3 ta karta. Chegirmasi bilan sizga
75 bin bo'lgan ekan, 90 bin emas. Ha, yo, to'g'ri. Uchta karta oldim o'sha. Ko'rdingizmi? Boshqa joyga ketib qoldingiz siz hozir. İpak yo'li bankada hozir. Shartnomalar bo'yicha anaqa bo'yicha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mana xorijiy milliy valyutadagi kartalar bo'yicha deylar. Shartnomalarda bizga ko'p kuzatamiz, ko'pchilik telefon orqali chiqadi. Markaziy bankga nimaga shartnomalarni anaqasi boshqa tilda yozilgan, men tushunadigan tilda berilmayapti degan savollar bo'ladi. Haqiqatan bu anaqa o'rinli. O'zbek tilida beriladi. Albatta. Bunga ham talab bor, ya'ni shartnomalar davlat tilida tuziladi. Kelishuvga asosan, ya'ni agar masalan haqiqatan ham qaysir fuqaro boshqa tilda unga qulay bo'ladigan bo'lsa yoki boshqa chet el davlat fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, kelishuvga asosan boshqa tilda ham tuzilishi mumkin. Lekin shartnomalar birinchi navbatda albatta davlat tilida tuziladi. Agar mijozlar talab qilishga haqqi bor. Agar men shartnomada agar boshqa tilda u tushunmaydigan tilda yozilgan yoki tuziladigan bo'lsa, uni so'rab, masalan, men bu tilda davlat tilida chiqarib beringlar men tushunishim uchun deb so'rash mumkin bemalol. Bu shartnomalar onlayn tarzda ham shartnomalarni albatta olsa bo'ladi, to'g'rimi? Elektron ko'rinishda. Va saytingizda ham bu joylashtirilgan barcha shartnomalar. Albatta, banklarning saytida ham bu bo'yicha ham yana talab bor, ya'ni boshida bu kishi aytganda, ya'ni qazir onlayn xizmatlarni rivojlantirish uchun onlayn buyurtma berish mumkin deyaptilar. Albatta, bunda siz istalgan xizmatdan foydalanishdan oldin shartnomasini o'qib chiqishni xohlaysiz. O'shaning uchun banklarni o'zini agar muassasasiga borsangiz, axborot stendlarida yoki agar u onlayn masofaviy tarzda xizmat ko'rsatiladigan bo'lsa, o'sha mobil ilovasi yoki veb-saytida shartnomani o'sha shakllari, namunaviy shakllari turadi. Uni bemalol yuklab olib, ko'rib tanishib chiqishingiz mumkin. Oferta haqida gaplashdik. O'zi ommaviy oferta nima u? Ommaviy oferta bu tashkilot tomonidan tuzilgan, unga murojaat qiluvchi shaxslar uchun taalluqli bo'lgan shartnoma turi deb aytsak ham bo'ladi. Ya'ni bu yerda ommaviy ofertada, ya'ni hozir har bir mijozlarimizni bizga tashrif buyurmoqchi bo'lgan mijozlarimiz ovora bo'lib bankka kelib vaqtlarini yo'qotmaslik uchun saytlarimizda har bir oladigan kreditini o'zini shartnomalari bor va bu yerda ular tanishib chiqishi mumkin. Aytaylik, oddiygina ilovamizni ham yoki boshqa bank ilovasini yuklab olganingizda telefoningizga u yerda ham ommaviy oferta degan joyida qabul qilish deb galochka yoki o'sha tugmani bosh belgisi bor va o'sha tugmani bosmaguningizcha sizga keyingi bosqichga o'tishga ruxsat bermaydi. Ya'ni bu yerda siz xohlasangiz o'qimasdan shuni bosib olishingiz mumkin yoki bo'lmasa o'sha silka beriladi, ommaviy ofertada bosib tanishib chiqib keyin o'tishingiz ham mumkin. Bu silka saytga beriladi, to'g'rimi? Saytga emas, u o'sha shartnomani o'zini o'qib olishingiz uchun chiqarib beriladi. Demak, ommaviy oferta qaysidir ma'noda o'sha shartnomani bir ko'rinishi. Ha, va bu yerda buni tor va keng ma'noda tushunish mumkin. Keng ma'noda hozir aytganimiz tor ma'noda, masalan, uchun yo'lovchilarni transport vositalarida, ya'ni avtobusda, metroda ularni yo'l kira haqqi bir xil etib belgilangan. Avtobus va metrolarda buni ham ommaviy oferta desak bo'ladi. Savdo xizmatlarida biron bir narsani xarid qilganingizda ham u yerda aniq narx belgilangan bo'ladi. Siz o'shani rozi bo'lsangiz, sizga ma'qul kelsa olasiz, bo'lmasa olmaysiz. Bu ham bir tilda aytganda fiksirovanniy. Ham shu narxlar degan, to'g'rimi? Ibrohim aka, adashmadim. Shunday. Tushunarli. Omonat shartnomalari haqida gaplashsak endi. Omonatlar ham milliy valyutada va chet el valyutasida qo'yish imkoniyati bor. Bunda albatta o'zining turlari bo'ladi, foizlari bo'ladi. Kimgadir bir yil davom, bir yilsiz bu pulni ishlatishga ehtiyoji bo'lmaydi. Masalan, omonatlar ham o'zi bir yillik yoki bir yildan kam bo'lgan muddatlarga tuzilishi mumkin. 3 oylik, 6 oylik. Bu yerda bizga tashrif buyurayotgan mijozlar o'zi istagan turini tanlashi mumkin va albatta bular ham shartnoma orqali amalga oshiriladi. Demak, bu ham shartnoma asosida baribir va qonun qoidalari belgilangan baribir. Shunday. Aytib o'tmoqchiman, demak, omonat shartnomalarida ham ayrim talablar belgilangan. Masalan, agar o'sha omonat, demak, O'zbekiston Respublikasi fuqarolar omonatini kafolatlash fondi bor. Agar o'sha tomonidan kafolatlangan bo'lsa, bu o'sha kafolatlanganligi haqidagi o'sha yozuv deymizmi, o'sha anovi ma'lumot shartnomada belgilanishi kerak.
o'shaning uchun fuqarolarimizdan so'rab qolamiz, ya'ni omonat shartnomalarini o'qiganda o'sha joyga e'tibor berish kerak. Bu ham bitta u uchun, demak, ma'lumot kerakli ma'lumot. Ha, bugun demak shartnomalar haqida gaplashdik. Ibrohim aka, menimcha foydali ma'lumotlar ko'p bo'ldi va teletomoshabinlarga ham manzur keldi. Sizlarga esa kattakon rahmat aytmoqchiman va albatta keyingi dasturlarda ham sizlarni kutib qolamiz. Rahmat. Biz esa doimgidek reklama. Değerli barchamiz, kundalik xaridlarni amalga oshiramiz. Biroq siz navbatda kutish, kassir pulingizni sanab olgunga qadar qancha vaqt sarflashingizni hech o'ylab ko'rganmisiz? Humo kontaktsiz to'lov kartalari bilan siz bu haqda endi o'ylashingiz kerak bo'lmaydi. Birgina harakat orqali to'lovni amalga oshiring va vaqtingizni tejang. Humo milliy to'lov tizimi. İpak Yolu Bank'dan online mikroqarz. Tasdiqlash atigi 2 daqiqa vaqtingizni oladi va uning afzalliklari barchaga ma'qul keladi. Miqdori 500 mingdan 30 million so'mgacha. Foiz stavkasi kuniga 0.10%. Muddati 12 oygacha. O'z hayotingizni İpak Yolu Banki bilan yanada osonlashtiring. Yangi xonadonga ega bo'lishni xohlaysiz, ammo mablag' yetmayaptimi? Sanoat qurilish bankining ipoteka kreditlaridan foydalaning. Uyning atiga 15% ni to'lab, unga ega bo'ling. SQB.uz saytida onlayn ariza bering. Xalq banki to'lov shartnoma asosida o'qiydigan barcha kurs talabalari uchun ta'lim krediti taklif etadi. Kredit talaba xotin-qizlar uchun foizsiz, talaba yigitlarga esa yillik 14% stavkada ajratiladi. Kredit bo'yicha asosiy qarz rasmiy o'qish davri tugagandan so'ng 7 yil davomida bo'lib to'lanadi. Turon bankning avtokrediti bilan siz Sparkdan Kia va Volkswagengacha xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot bilan bank rasmiy sayti yoki 12 20 qisqa raqam orqali tanishishingiz mumkin.